Poponam, nesh pul kerak? Men senga o'zim tashib beraman. Sevaman u seni. Kim u qirchang'i? Jigar, hozir qo'raman. Qizlar bilan gaplashayotganingni adam bilsalar nimadirkanlar a? Vohima qilmang, jigarim bilan gaplashyapman. Hozir bilamizda. Ayiqcham qaysi shallaqa gapiryapti? Oh, oporini. O, menga qara, yana bir marta ukam yonda o'ralashsang, sochingni bittalab yulaman. Anakonda, shu qizni oldida sharmanda qildingiz. Bilaman. Bugun ketdingmi so'ng? Sezaman. Sensiz yashash. Uf, tuzuk bir siqilib bo'ladimi o'zi? Ha, nima bo'pti? E, tuzukroq bir qo'shiq eshitib bo'lmayapti. Ha, undan ko'ra Janat скачать qilsang bo'lmaydimi? Qara, bu ilovada ekran o'chib qolsa ham qo'shiq o'chib qolmaydi. Ilovadan chiqib ketib, kim bilandir yozsang ham pauza bo'lib qolmaydi. Eng muhimi, tekin va reklamalarsiz. App Store yoki Google Playdan скачать qilsang bo'ladi. Yosh bolaga sevishib balo bormi? O'zi farqimiz bir yosh bo'lsa. Onash, oldingda bo'lib qolsa, nima qilgan bo'larding? Mahkam quchoqlagan bo'lardim. Shu bir yer yorilsa-yu, yer ichiga kirib ketsam, a? Jonim, qachon sovchilaringizni jo'natasiz? 2007 sana o'qli emasmi? 2007-yil dugonlarim hammasi erga tegib ketgan. Men sizni kutib, qari qiz bo'lib ketdim. Ha, запал ku, bu yoqqa ke.